Gul niholarning unib o'sishi uchun eng avvalo suv kerak. Qachonki ob-hayot bor ekan, atrof yashillikka burkanadi. Uning har tomchisi hayot, uning har zarrasi yangilanish degani. Nafaqat atrof muhit, nabobat olami, balki siz u biz uchun ham suv eng zaruriy ne'mat. Inson organizmining 60% suvdan iborat ekanini hisobga olsak, usiz hayot yo'q. Lekin yaqin-yaqingacha ham ehtiyoji uchun kerakli bo'lgan toza ichimlik suvini uzoq masofadan tashib keladigan mahallasida ta'minot yaxshi bo'lmagan hududlar ham ko'p edi. Davlatimiz islohotlari sabab ming-minglab aholi ilk bor ichimlik suvi bilan ta'minlanmoqda. Andijon viloyatida 2022 yilda ayni maqsaddagi ishlar uchun davlat byudjetidan 287,7 milliard so'm mablag' ajratilib, 176 obyektda 844,7 kilometr ichimlik suv tarmog'i tortildi. 16 suv inshooti, 93 suv qudug'i qurildi. Mavjud 57 suv qudug'i esa qayta ta'mirlandi. Ushbu ishlar natijasida 93,6 ming nafar aholining xonadonigacha ob-hayot kirib keldi. 286 ming nafarining esa ta'minoti yaxshilandi. Buloqboshi tumanida 155 mingdan ziyod aholi istiqomat qiladi. 2022 yil statistikasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, salkam 138 ming aholiga toza ichimlik suvi yetkazib berilmoqda. Ya'ni suv ta'minoti 89% ga yetkazildi. Xususan Soyboyi mahalla fuqarolari yig'inida ham 25 kubometr sig'imga ega yangi suv inshooti o'rnatilib, 6 kilometrlik tarmoq tortish ishlari yakuniga yetkazildi. Ayolimizga ham kelmadi grantlardan suv oqishi. 30 yilda bu yog'ida bu ko'chadagi aholi uzoq joydan masofadan tashib suv iste'mol qilardi. Mana bugunga kelib rahmat, mana mahallalarimizga hamma xonadonlariga grant bo'ldi, suvlar oqyapti mana. Hayot bo'lmaydi-yu suvsiz. Shirin suvlar chiqyapti mana. Aholimiz juda ham minnatdor. Demakki, mana shu bitta suv qudug'i qurilib, tarmoqlar tortilgandan keyin mahallaga yangi hayot boshlandi. Yangi hayot boshlandi. Yangi hayot mana qarang, ko'chalarimiz chiroyli, asfalt, suvlar oqib turibdi xonadonlarimizda mana. Hamma quvonib, xursand bo'lib yashayapti. Suv tashish, kir yuvish, idish-tovoq yuvishlarni uyda o'tirib, grantni shunday jumlagini ochib bajaryapti. Ko'rsangiz havas qilasiz. Shaharlardan qolish mayapti. Ha, ishonmaganlar qishlog'imizga, mahallamizga bir kelib ko'rsin. Ushbu mahallada 556 xonadon mavjud. 3220 nafar aholi istiqomat qiladi. Qilingan ishlar sabab ularning hammasi to'liq ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Bizning mahallamizda oqova suvida hech qanaqa muammo yo'q edi. Ichimlik suvida bitta mahallamizga kelib, bizning mahallaga yetmagan edi. Uzoq joylardan olib kelib ichardik. Suv qudug'i o'rnatilib, tarmoq tortilgandan keyin mahallamizda 3000dan ortiq men kabi aholi suv bilan bog'liq 30 yillik muammolarimiz orqada qoldi. Mahallamizning xonadonlari 100% ichimlik suv bilan ta'minlandi. Shuningdek, tumandagi Shirmonbuloq, Sarbontepa, Baynalminal, Qashqar, Yorboshi hamda Sanoat mahalla fuqarolari yig'inida ham tarmoq tortish hamda quduq o'rnatish ishlari bajarildi. Mahallalarga yangi hayot kirib keldi. Baliqchi tumani eski markaz mahalla fuqarolar yig'iniga esa bitta suv qudug'i o'rnatilib, 17,5 kilometrlik yangi tarmoq tortilyapti. E'tiborli tomoni, buning natijasida 4100 nafar aholi ilk bor toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. 2 milliard 400 million so'm pul ajratilgan. Hozirda ushbu pullar maqsadli sarflanib, suv tarmoqlari va suv qudug'i ishga tushishga tayyor. Bizning mahallamiz, ya'ni eski markaz mahalla fuqarolar yig'ini 100% toza ichimlik suvi bilan ta'minlanmoqda. Ishlar 25 metr kub sig'imga ega suv minorasini qurishdan boshlandi. Mahallaning 12 ko'chasiga jami 17,5 kilometrlik yangi tarmoq tortildi. Shu tariqa aholining uzoq yillik muammosi ijobiy hal etildi. Men masalan 24 yil bo'lgan bo'lsam, hali bizda unaqa suv oqib o'tmagan. Biz oldin suvlarni buloqlardan suvga taksida tashib olib kelib ichardik. Hammani uyida kachat kran bor, lekin kachat kranlardan qum chiqadi. Endi biz ulardan ichmaymiz. Endi toza suvlar ichamiz. Shor mahalla aholisining ham eng katta muammosi ichimlik suvi bilan bog'liq edi. Shu vaqtga qadar yaroqsiz yer osti quduqlaridan foydalanib kelgan aholi endi u kunlar tarixda qolganidan xursand. Bu yilgi ishlar xalqimizni davlatimizdan minnatdorchiligiga sabab bo'ldi. Qachondir qadimda qo'yilgan turbalar boshqalar hammasini olib tashlab
yangilanıp, başnelerimiz yangilanıp, aldın 2 tonnalık olsa hazır 18 tonla 20 tonnalık başneler koyuldu. Sularga serapız. Her bir hanedanda üyün içinden su çıkardı. İlyarı su aşı 5-10 ton hanedanda çıkardı. Uzak masafada boğanlık için bu tamamlarla yetip varmasıdır. Hazır aşı en ahirge hanedanlarımızda sular üyün içinden çıkardı. 25 ta mahallalarimizda 31 ta loyiha asosida 11 ta yangi quduq qurishlar amalga oshirilyapti. 18 ta mavjud eski quduqlarimiz rekonstruksiya qilinyapti. Bundan tashqari 266 km yangi ichimlik suv tarmoqlari tortilish ishlari olib borilib, bugungi kunda yakuniga yetkazilyapti. Tumanimizda yaqin 5 yil mobaynida aynan ichimlik suv sohasida juda katta ishlar amalga oshirildi. Oddigina tumanda mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan 200 kilometrdan ortiq tarmoqlar tortildi. Bugungi kunda shu 408-chi qaror dasturlari asosida ham 266 kilometr yangi tarmoqlar tortilyapti. 408-chi qaror asosida 25 ta mahallada bo'lyapti. Vazirlar Mahkamasining 435-chi qarori asosida 5 ta mahallamizda qurilish ishlari ketyapti. Mahalliy byudjet hisobidan 16 ta mahallada hozir qurilish ketyapti. Buni evaziga qancha aholiga suv yetib boryapti? Qaraydigan bo'lsak, bundan 5 yil oldin tumanimizni aholisi toza ichimlik suv bilan ta'minlanish darajasi 50% dan past bo'lgan. 50% aholining ham asosiy qismi tarmoqlari eskirgan, yaroqsiz holatda bo'lgan. Hozir ana shu yaroqsiz holatdagilar yangilanyapti. Suv yetib bormagan yerlarga ilk marta suvlar tortilyapti. Mana shu 408-chi qaror dasturi yakuni bilan Vazirlar Mahkamasining 435-chi qarori bilan tumanimiz aholisi hozir 85% ichimlik suv bilan ta'minlanishiga erishilyapti. Har bitta mahallaga kirsangiz, bugungi kunda albatta ichimlik suvda bo'layotgan qurilish jarayonlarini ko'zingiz tushadi. Bu siza deysizmi? Buyog'i Ulug'norga chegaradosh Serquyosh mahallasi deysizmi yoki buyog'da Bo'zud rayoniga chegaradosh bo'lgan Muqanna Mumtoz mahallalarimi qaysiki hududda aholini suvga bo'lgan ehtiyoji, orzusi bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda hammasiga ichimlik suv yetib boryapti. Mana shu uzoq yillik muammolari bartaraf etilganlar ichida ilk bor ichimlik suv yetib borganlar soni qancha? 10 ta mahallamizda ichimlik suv bilan ta'minlanish darajasi 0% bo'lgan. Bular asosan buloq suvlaridan yoki bo'lmasa boshqa alternativ suvlardan ichib foydalanib kelgan. Ilk bor ichimlik suv bilan ta'minlanayotgan mahallamizda o'rtacha 4000 tadan aholi istiqomat qiladi deydigan bo'lsak, bugungi kunda 40 mingdan ortiq aholimizni toza ichimlik suv bilan ta'minlanishiga erishilyapti. Joriy yilda esa marralar yanada katta olingan, ya'ni 182 mingdan ziyod aholiga ilk bor ichimlik suvi yetkazib beriladi. 252,5 ming nafar aholining ichimlik suv ta'minoti yaxshilanadi. Viloyat aholisining suv bilan ta'minlanish darajasi 88,3% ga, oqova suv bilan ta'minlanish darajasi esa 8,2% ga ortadi.